Assalomu alaykum qadrli obunachilar, chorva ishqibozlari, qo'y ishqibozlari. Mana bunaqa nasldor qo'ylarni ishqibozlari biz bo'lmasam biz syomkalarimizni Namangan viloyati Chust tumani G'urumsaroy chorva bozoridan boshlab hammalaringga xayrli bo'lsin deya biz boshladik. Videoni oxirigacha ko'rib, maksimal do'stlarga ulashingiz esdan chiqmasin. Bo'lmasam bir juft urg'ochi. Bo'g'ozmi aka bular? O'la bo'g'oz. Bunisi bir juft. Bunisi uncha kechkiroq. Ha, yoshlari qanaqa? Yoshi mana. Yosh ikki tish ekanmi? Ikki tishdan. Ikki tishdan yosh, birinchi qoringa. Bo'ylari 90 atrofi. Lekin tozalari ekan. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga. Aka, buni narxi qancha aka buni? 9 milliondan so'rayapmiz. 9 milliondan xayri bor-a? 15 million 200 ming so'radi. 15 million 200 mingga berishmabdi. Urg'ochilarni gigant variantlari. Aka, dastlabkilar qilib berasizmi aka? Pulini kelishsa, pulini kelishsa qilib beraveradi. Aka, telefon nomerlarini qoldiramiz. 99lik 367 42 45. Aloqa chiqarasizlar mana. Dastlabkilar kelishilgan holatda. Tagi ko'p ekan a? Topamiz. Barakasi bo'lsin. Bo'lmasam biz davom etamiz. Urg'ochilarni zo'rlari mana. Hammasi bo'g'ozmi aka bular? Hammasi bo'g'oz. Yoshi qanaqa? 4 tish. 4 tish, soni 12 bosh ekan a? Ikkinchi qoringa bo'g'oz variantlari. Narxicha aka bular? 5,5 dan bermadik. 5,5 milliondan berishmadi. 6 milliondan xayri bor ekan ozgina aka. Dastlabkilar bor, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda deyishyapti. Nomerlarni qoldiramiz. 77lik 265 1984. Telefon qilasizlar mana. Yo'q bo'lsa yaqin ekan juda. O'zi bo'g'oz sollohlar. Bo'lmasam davom etamiz. Aka, bular urg'ochimi hammasi? Urg'ochi hammasi, birinchi qorinda bo'g'oz. Tish buzmagan hali. Ha, hali tish buzgani yo'q. Endi Xudo xolasa 1-2 oyda tish buzib yuboradi. Buzib yuboradi. Xudo xolasa badallari yaxshi. Badani vobshe to'la. Zo'r ekan lekin. Yem yeb turgan. Shunda qassoblar so'rab turibdi, bo'g'ozda endi sotilmaydi. Soni nechta aka bular? Soni 20 ta. 20 ta bir qo'ra varianti. Bo'ylari 75 plus 80 lari ham bor. Endi metrlab sotilmaydi, 75 ga olishaversa, uni ustida. Ha. Aka, bu narxi qancha aka buni? Hammasini bittaga olaman. Bo'lsa 4 million so'mdan ozgina xayrini qilib beramiz. Hammasini bir tortirga 4 million so'm. Yarmini bo'lib olaman deyishgasiz. Yarmini bo'lib olaman deyishga kaltak tashsa 4 million so'mdan xayrini qilib beramiz. Xayrini qilib berishadi. Tanlab olishga bo'lsa 42 dan tanlab olishaveradi. Dastlabkilar Toshkentgacha vodiy bo'ylab. Bесплатный, ha? Bесплатный. Bittaga ham, yarimtaga ham. Bittaga ham, yarimtaga ham. Telefon qilishsa ish bitadi. Bunaqadan ko'p uyda ham bor. Xayri bor ekan. Telefon qilasizlar, talashib olib olaverasizlar. Aka, telefon nomerlarini qoldiramiz. 93lik 876 32 00. Aloqaga chiqasizlar. 94lik 150 13 34. Telefon qilishaveradi. Turibsiz kishlik. Mana bu urg'ochilar olib 5 yil, 6 yil bolani olib maza qilib boqadigan variantlar. Aka, kanalning nomi nima? Abrorbek o'z aka. Agar mana shu kanalni ko'rib telefon qilishsa, 100 ming so'mdan o'tib beraman. Qanchadanga? Mana kim oldi mana hammasini. Zo'r qo'ylar ekan, lekin arzoncha akamizdan ekan. Biz davom etamiz. Barra qo'zilarni mana yangi bolalagan, yoshlari 2 oylik atrofi aka bular. Ha, shunaqa. 1,5 oy, 2 oylik. Oldinlar so'lo 2,5 dan qilyapti aka. Ha, soni nechta? 18 ta. 18 ta. Bular urg'ochi. Toza Hisor aka. Sovuq Hisori. 4,5 million qilyapti ikkalasi. Ikkalasini 4,5 million. Bular qo'chqormi aka? Qo'chqor aka. Qo'chqorlar. Narxi qancha bo'ladi? Hammasi bir to'rga aka. 2,5 milliondan qilyapti lashimiga aka. 2,5 milliondan berishmayapti aka mana. Urg'ochilar. Ularni ham ko'ring, orqalarini ko'rsating bunlarni aka. Haqiqiy sori variantlar. Yiltir bo'lib katta bo'lishadi. Sutga to'yib emgan ekan ama. Aka hammasini bir tortirga olaman. Qo'zlar yoqdi deysa, hammasini necha puldan berasiz? Kelishamiz aka, 2,5 ustiga yurishadi. 2,5 ustidan yurishadi. Nomerlarni qoldiramiz. Ha, 91lik. 687 58 18. Aloqaga chiqasizlar, mana kimga barra kerak bo'lsa, zo'rlari O'zbek akada. Soni Serob aka. 3 millionga bermadim. Mana 500 mingga kim oladi mana? Echkicha, urg'ochimi erkakmi? Erkak mana. Ay yo'q egasi qayga savdo qilasiz? Bu ham bir qarich kerak. Urg'ochimi 12 ga? Mana. Xursandmisiz? Ha? Bo'lmasam biz davom etamiz urg'ochilarni optim joytiga. Assalomu alaykum. Aka soni nechta aka bu yerda? 15 ta. 15 14 ta qolibdi. Aka bu hammasi bo'g'oz? Hammasi bo'g'oz 100%. Hammasi bo'g'oz deyishadi. Bo'ylari 80 atrofi. Bu yog'i 85 kattalari bor. 85. Soni nechta? 14 ta. Sonini aytib o'tishdi. Yoshlari 4 tish 6 tish. 4 tish 6 tish. Ikkinchi, uchinchi qoringa bo'g'oz variantlari. Aka bu narxi necha pul hammasi? 6,5 dan kam bo'ldi. 6,5 milliondan kam xayri bor aka. Xayri bor. Dastlabkilar ichida. Ichida. Samarqandgacha bepul. Samarqandgacha bepul. Bitta ikkita olaman deyishgansiz-chi, hammasi. Kelishamizda. Kelishilgan holatda plyus minuslari bor. Nomerlar qoldiramiz. 93lik. 800 05 91. Mana. Bir qator qo'yiladi, ko'rib olasiz. Bunları 85 plyusdan chiqadi. Toza kashtanlari. Bo'lmasam biz dehqonlarning qo'lidan bo'g'oz variantlari. Soni necha bosh? 5 bosh ekan aka. Soni 5 ta. Aka narxi necha pul deyapsiz ularni? 5,5. 5,5 dan xayri bor ekan. Bo'g'ozmi? Xayri bor aka 5,5. Bor, bor, o'tib beraman. Yosh qanaqa? Yoshi 4 tish 6 tish. 4 tish 6 tish. Ikkinchi, uchinchi qoringa bo'g'oz variantlari. Aka nomerlarni qoldiramiz. Telefonim yo'q. Telefoningiz yo'qmi? Ha, bo'pti aka. Lekin yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar. Qo'ylar yaxshi. Davom etamiz. Yana bo'g'oz variantlari. Son nechta? 1 2 3 4 5 6 ta ekan. 6 ta ekan, ha? O'zlari ham endi biz 6 ta ekan. Tishini. Tishlari qo'zicha. Qo'zi ekan hali. Hali tish buzmagan. Tish buzmagan. Mana busi yordi endi. Endi yoribdi, ikki tish ekan. Ikki tish. Hammasi yosh ekanda. Ye, qarisi yo'q qo'ydi ichida mana. Qo'zi. Qarisi yo'q, parisi yo'q. Ko'ryapsiz? 4 tish, eng kattasi. Ha, eng kattasi, lekin chiroyli ekan, ha? Bularni maqtovyapsiz, narxi qanaqa bular? Narxi qancha? Narxi yer bilan bitta bo'yosibdi aka, bozorda hech kim qo'ya olmayapti. Yer bilan bitta? Yer bilan bitta bo'yosibdi. Yer bilan bitta bo'lishi. Bo'ylari lekin uni 85, bu yog'i 80 plyus. Narxini ayting endi buni. Hamma kutgan. 5 dan kami bor. 5 milliondan 5 milliondan kami bor. Kami ham bor. Chiroyli qilib o'tib beramiz. Hammasini olaman desa, o'tib beramiz. Normalini o'tib beramiz. Hammasini olsa o'tib berasiz. 97lik. 336 38 35. 4,5 dan berib yubormaysizmi? Qo'ylarni yoqdi berib yubor deysiz. Necha qo'shsalar beraman. Ha, bo'ldi. 4,5 dan qo'shishadi. Vodiy bo'ylab dastlabkasi ham 5 platning uloyiga yetib boradi. Bo'ldi gap. Telefon qilsa bo'ldi. Telefon odam ishi bitta ekan. O'ziga garantiya. Mana, yana solib turibdi, mana. Bo'g'oz. Lekin chiroyli. Urg'ochilar ekan. Yosh ekan, amigilarni yosh ekan. Yosh, yosh. Birinchi ikkinchisiga bo'g'oz. Davom etamiz. Urg'ochimi, bo'g'oz aka bu? Bo'g'oz aka. Bo'g'oz. Bo'ylari 85 kilo 90 ham chiqsa kerak. Nechinchi qoringa aka bular? 3-chi qoringa aka. 3-chi qoringa 6 tish ekanda, значит-da. Aka necha pul deyapsiz ikkalasi? 11 ga bermadik, 5,5. 5,5 million so'mdan berishmayapti mana. Kimga yoqsa qo'shib olaverasizlar. Lekin 6 milliondan ozgina xayr qilib beradilar degan. Dastlabkilari bor, ha? Bor. Nomerlarini qoldiramiz. 93. Aha. 941 Aha. 02 07. Aloqaga chiqasizlar mana. Lekin Dahshat ekan. Zo'r. Necha pul qildi aka? Bo'lmasa davom etamiz. Urg'ochi Qochi, ikkita. ikki tish ekan. Birinchi qoringa ekan. Bir uzab ketsa 20 kunda tug'adi. 20 kunda 20 kunda tug'adi. Ko'payishi ekan, ha, значит. Yangi yilga yangi yil podarkasi bo'ladi. Yangi qo'chqor tug'ib bersa, Yangi yil baxtlaring. podarkasi. Rangi 5 ham, million qilyaptilar. rangi ham hamma rangdan bor ekan. Oq deysizmi, Oq deysizmi, qora deysizmi, ko'kmi deysizmi, noyob. Noyobidan ekan, haqiqiy. Bo'yi 90. Bo'ylari Uzunliklarini ham ko'rsataveradi. 90 deyishyapti, 85 plyusga olaverasizlar. 85 plyus. 85 dan plyusi Olasi bonus. 70 ga olishsin. Bo'yini bilmaymiz. 5 millionga bermayapti. 5 millionda bermayapsiz. Obunachilaringizga Ha, qanchaga berasiz? Bo'ladiganini aytingchi. 5 million 200 ming berishadi, beramiz. 5 million 200 ming. 5 million Dastlabkasi 200 ming so'mga vodiy bo'ylab dastlabkasi berdi. Бесплатно. Бесплатно. Mana. Telefon qilgan odamga ichini bitiramiz. Haqiqiy Ikkitash. Qo'y sotamiz. qo'y sotadigan odam ekan. Bunisi nechi pul qo'chqorcha? Qo'chqorchamiz aka 2 million 600 ming qildi. 2 million 600. Sizda arzon ekan bular. 2 million 700 mingga ketaveradi. 100 ming plyus bo'lsa Plyus ketaveradi. plyusi bor. Egizagida egizagini sotdik. Bo'ylari 55, 60 chiqib qolsa kerak. Qo'yib. 60 ga olish bo'ladi. Qo'chqor, a? Ha, qo'chqor aka. Telefon nomerini qoldir. 88lik Aha. 757 22 21. Aloqaga Telefon chiqaverasizlar. qilishaveradi. Tezroq ko'z so'rallarmi, ena bola so'rallarmi sotamiz. Bo'ldi, mana shu bolaga aloqaga chiqaverasizlar. Aloqaga chiqishaveradi. Haqiqiy savdogar Eng akamizdan. arzoni bizda. Ko'ring tog'a, ikkita. Videolarim yoqqan bo'lsa, hurmatli obunachilar, biz o'z shu yerga like qilib ketish, kommentariya bildirish, do'stlarga ulashish esdan chiqmasin. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. O'tkazgan vaqtlaringizga rozi bo'lib qolsin. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz oldindan.